Bir boy yalinib yuraveradi Sulaymon payg'ambarga, Sulaymon alayhissalomga: "Siz qushlarni tilini bilasiz, man ham biladigan bo'lay, man ham biladigan bo'lay." "Bo'pti, chidaysanmi?" "Chidayman." "Bo'pti." Duo qildilar, qushlarni gapiradiganini o'rganib oldi. Hovlisida yotsa, ikkita qush gapirayotganmish: "Ertaga qo'ylari harom bo'lib qoladi, buni bir balo kelyapti qo'ylariga", degdi. Olib borib hamma qo'yni kechqurun sotib yubordi. "Ha, o'rganib olganim yaxshi bo'ldi." Bir ikki kundan keyin aytdi: "Qo'ylarga bo'ladigan balo endi moliga kelyapti, sigir, otlariga. Ye, ular o'lib ketsa nima bo'ladi?" dedida, ularni ham borib sotib yubordi. Xursand yotuvdi. 3-4 kundan keyin haligi qush aytdi: "Moliga, qo'ylariga kelgan baloni bu ustalik qildiyu, endi ertaga o'zi o'ladi, balo o'ziga keladi", deganda, shuni eshitiboq yuragi yorilib o'ldi. Molingizga bir balo kelsa, uf tortmang, shu narsa bolangizga yo o'zingizga bo'lsa nima bo'lardi? G'am chekib, qorayib, dod devoradiganlar bor. Bitta eshagi o'lib qolsami, bir oti o'lib qolsami. Ey inson, o'zing o'lib qolganda nima bo'lardi? Bozordan qo'yni olib kelasan, Xudo pul berganda. Bolangchi? Hech tushunolmayman, bir xillar shu bir-biri bilan arzimagan narsalarda dushmanlashib, bir-birini dilini siyoh qilib, bir-biriga ketidan toshlarni otib, balo, musibat, sinov keladi hammaga.